Assalomu alaykum do'stlar, sizlarni mehribon kuzatuvchi Farhodbek, sizlarni bugungi video rolini ko'rib turganimdan juda ham xursandman do'stlar. Ishlar bilan bu video taqlanmay qoldim. Uzr so'rayman oldindan. Va mana bugun dam olish kuni, fursatdan foydalanib sizlar so'ragan texnikalardan chiqarishga harakat qilaman do'stlar. Kanalga yangi bo'lsangiz, obuna bu poddeshka qo'yasizlar degan umiddaman. Va videomiz yoqsa har doimgidek bir dona like bosib, o'z fikringizni kommentariyaga qoldirishingiz mumkin. Do'stlar, ko'p gapirmasdan video boshlaymiz. Marhamat, tomosha qiling.